I'm digging my man spin beats with them L-ass cuts. Spin, keep doing your thing, baby, I'm hard. Qachonki Isrofil alayhissalom birinchi bor sur chalish vaqti yetganida Alloh subhanahu va taolo yer yuziga ipak tolasidan hammayin shamol yuboradi. Bu shamol qalbida misqol zarrasichalik iymoni qolgan bandalar uchundir. Chunki u kunning, u soatning dahshati faqat eng jirkanch va razil bandalar uchun tayyorlab qo'yilgandir. So'ngra Qudratli Alloh Isrofil alayhissalomga birinchi bor surni chaldiradi. Alloh iroda qilgan yer yuzi va samolardagi barcha jonli mavjudotlar zaga keladi. 40 yil davomida dunyo shunday achinarli ahvolda turadi. Yer yuzida Allohdan o'zga biron bir jonzot jon saqlash uchun biron bir joy qolmaydi. Hammasini yer yutib yuboradi. Bo'lmaydi, hech narsa bo'lmaydi. Na Amerika bo'lmaydi, na Rossiya bo'lmaydi, na Germaniya, na Angliya, na Xitoy va na Fransiya bo'lmaydi. Hech qaysi biri bo'lmaydi. Ular sizdan tog'lar haqida so'raydilar. Bas ayting, Parvardigorim ularni qum kabi sochib yuboradiki, unda na chuqurlik va na tepalikni topa olmaysiz. Bu yer boshqasiga almashtirilganidan keyin esa Alloh taolo Azroil alayhissalomga xitob qiladi. Ey malakul maut, maxluqlarimdan kim tirik qoldi? Odamlar o'ldi, jinlar o'ldi, farishtalar ham o'ldi. Farishtalar o'ldi. Kiroman katibin, odamlarning savob va gunoh amallarini yozib yuruvchi farishtalar ham o'ldi. Munkar va nakir, insonlarni qabrda savol javob qiluvchi farishtalar ham o'ldi. Bandalarni ham oldi, ham orqasidan, ham o'ng, ham chap yonidan himoya qiluvchi himoyachi farishtalar ham o'ldi. Jannat darg'asi Rizvon alayhissalom ham o'ldi. Jahannam posboni Malik alayhissalom ham o'ldi. Zabaning, jahannamda gunohkorlarni azoblaydigan farishta ham o'ldi. Hamala ul arsh, arshni ko'tarib turgan farishtalar ham o'ldi. Muqarrabun, arshni o'rab turgan va Allohning eng yaqin farishtalari ham o'ldi. Barcha farishtalar o'ldi. Eslang, odamlar eslang. Alloh taoloning har bir jon o'lim sharbatidan topkuvchidir degan so'zlarni eshitganlarida farishtalar, biz shunchaki ruh emasmiz. Batahqiq, biz eng pokiza mavjudotlarmiz deb javob bergan edilar. Shunda Alloh taolo aytganda, yer yuzidagi barcha jonzot foniydir. Farishtalar degan edilar. Ammo biz yerda emas, samolarda yashaymiz-ku. Shunda oyat nozil qilindi. Barcha narsa halok bo'lguchidir, magar uning o'zigina mangudir. Hukm uning hukmidir va barchalaringiz yolg'iz unga qaytarilajaksiz. Shunda farishtalar Alloh qarshisida tiz cho'kib sajda qildilar va dedilar: "Barcha hamdu sanolar faqat senga tegishlidir." Farishtalar o'ldi, odamlar o'ldi, jinlar o'ldi, qushlar o'ldi, hammasi o'ldi. Yer osmonlardagi barcha mavjudot o'ldi, halok bo'ldi. O'lim farishtasi tirik edi. Alloh undan so'radi: "Ey malakul maut, biron bir tirik mavjudot qoldimi?" Javob beradi: "Ey Parvardigor, Jabroil, Mikoil, Isrofil va men, qarshingda turgan ojiz bandangdan boshqa biron bir tirik jon qolmadi." Shunda Alloh aytadi: "Ol Jabroilning jonini, ey malakul maut." U Jabroil alayhissalomning jonini ham oladi. Yana kim qoldi? Azroil alayhissalom javob beradi: "Ya Alloh, Mikoil, Isrofil va men, qarshingda turgan ojiz bandang. Mikoilni o'ldir, ey malakul maut." Mikoil alayhissalom ham o'ldi. "Ey malakul maut, Isrofilning jonini ol."
Azrail aleyhisselam İsrafil aleyhisselamın ham canını aladı. O'lchamlari jihatidan eng bahaybat mavjudot. Shu koinot uzotning jismi qarshisida chang zarrasichalik o'lchamga ham ega emas. U ham o'ladi. O'ladi. Nihoyat qudratli va tengsiz Alloh taolo so'raydi. Mahluqotlarim orasida tirik qolgani bormi ey malakul maut? Qarshingda turgan men ojiz bandangdan boshqa hech kim qolmadi ya Rob. Alloh subhanahu va taolo o'lim farishtasiga aytar ekan: "O'l Azroil, o'l ey malakul maut." Shunday qilib, o'lim farishtasi ham o'ladi. O'lim shiddatini his qilgan paytida dod solar ekan: "Qudrating va buyukligingga qasamki, agar jon olish bu qadar shiddatli va azobli bo'lishini bilganimda edi, mahluqotlaringdan olingan har bir jon uchun sening af qilishingni yolvorib so'ragan bo'lar edim. Azroil o'ladi, o'ladi. O'lim farishtasi ham o'ladi. Alloh dunyoga nazar soladi. Ag'dar to'ntar, u xarob ahvolda vayron. Quyosh buralib ketgan, yulduzlar so'ngan, tog'lar harakatga kelgan. Homiladorlikning 10-chi oyidagi tuyalar qarovsiz qolgan. Qudratli Alloh 10-chi oylik homilador tuyalarni alohida ta'kidladi. Chunki ular o'sha davrdagi arablarning eng qimmat mulki edi. Eng kerakli narsasi edi. Hamma ishini, barcha yumushlarini tashlashga majbur qiladigan muammosi edi. Ha, qiyomatdagi ahvol shunday bo'ladi. O'zingizni ham unutasiz hatto. Dengizlar qirg'oqlaridan toshib, ruh badan bilan birlashadi. Osmonlar xuddi taxlab qo'yilgan matodek yig'ishtirib olinadi. Jannat yaqinlashtiriladi va jahannam o'ti qizdiriladi. Shunda Parvardigoringiz bo'mbo'sh dunyoga qarab xitob qiladi. Ey dunyo, qani daryolaring? Qani o'rmonlaring? Qani dengizlar? Qani saroylaring? Qani qirollaring? Qani sultonlaring? Qani shahzodalaring? Qani podsholaring? Qani diktatorlaring? Qani ularning nokas avlodi? Qani? Qani yerlarimda to'kin sochinlikda yashab turib, o'z tog'utlariga sig'inganlar qani? Bu kunda podshohlik kimniki? Kim ekan haqiqiy sulton? Kim bugunning podshohi? Kim? Ey dunyo! Ey dunyo! Qani? Qani qirollaring? Qani qirollarning avlodi? Qani rahbarlaring? Qani ularning yug'indixorlari? Qani? Qani Oquy? Qani Kreml? Bukingem saroyi qani? Qani Al-Yamoma? Qani yaltiroq plazalaring? Qani Darussalom? Qani Murabba? Qani? Ular o'zlariga zulm qilgan odamlarning maskanlariga joylashgan edilar. Bu ajdodlarning qanday halok bo'lgani ham bu avlodlarga aniq ma'lum edi. Ular uchun qanchadan qancha misollar keltirilgan edi, lekin ular bu ko'rgan bilganlaridan ibrat olmadilar, haq yo'lga yurmadilar. Dar haqiqat, ular makr xila qildilar. Eh, nodonlar! Bu makrlari hatto tog'larni ham yemira olmadi. Ular bilmadilarki, qilgan barcha makr xilalari Parvardigor huzurida edi va ularning barcha urinishlari behuda ketdi.